Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi videomizga xush kelibsizlar. Demak, bugungi kunlik masalamiz bu Leaf Similar Trees degan masala ekan. Bu demak easy tipida. Demak, ichiga kiramiz. Hop, masalani shartiga keladigan bo'lsak, bizda demak ikkita binary tree berilar ekan va ularning leaflari, ya'ni leaf deganda mana bu eng shoxi, ya'ni bargi deyiladi. O'zbekcha tarjima qiladigan bo'lsak, shu barglaridagi value'lari bir xilmi? Ya'ni mana bu tree berilgan bo'lsa, bu binary tree xolos, ya'ni binary search tree emas. Agar binary search tree bo'lganda nima bo'lardi? O'ng tarafida kattalar, chap tarafida kichkinalar bo'lardi. Bu yerda esa 5, 3 farqi yo'q, har xil demak joylangan. Bu binary tree. Shunchaki, demak binary tree'ning asosiy narsasi bitta noddan ikkitagacha leaf chiqishi mumkin, ya'ni shoh chiqishi mumkin. Bundan umuman shoh chiqmasligi mumkin. Bu mana bu ko'rinishda hozirgi shartimizda demak leaf bo'lishi mumkin yoki bitta shoh chiqishi ham mumkin. Endi bizda ikkita, demak birinchi example'imizga ko'ra ikkita binary tree berildi. Demak shu binary tree'larning demak leaf'lari bir-biriga tengmi? Ya'ni 6, hop, eng chapdagilar 6 va undan keyingi chapdagi 7, bunda ham 7, bunda ham 7. Va undan keyingisi demak uchinchisi 4, bunisi ham 4. Endi 4-tinchisi 9, 9, hop, 8, 8. Va shunday ketma-ketlikda bir-biriga tengmi deyapti. Hop, endi ikkinchi masala, demak ikkinchi example'da 1, 2, ya'ni buni shohi 2, buni shohi esa bu shohi 3. Lekin bunisida esa buni teskarisi. Demak, bu bir-biriga teng emas. Demak, leaflari, ya'ni barglari bir-biriga teng emas. Endi bizga demak nodlar, demak 100dan 200, 1dan 200gacha va demak value'lari ham 0dan 200gacha bo'lishi mumkin ekan. Hop, endi binary tree'ni qanday qilib biz shoxlarini, ya'ni oxirgi mana bu turgan barglarini ola olamiz. Demak, buning uchun oddiy rekursiya yo'li bilan qilishimiz mumkin yoki stacklar orqali qilishimiz mumkin. Hozirgi holatda demak oddiy rekursiya holatda qilib ko'ramiz. Qachonki bizda mana shu binary treemizning hozirgi nodi leaf bo'lsa, ya'ni leaf bo'lishi uchun, ya'ni barg bo'lishi uchun bundan shoh chiqmagan bo'lishi kerak. Mana ko'ryapsiz, 6, 7, 4 bulardan shoh chiqmagan. Agar 2 bo'ladigan bo'lsa, bu barg bo'lolmas. Chunki bargdan shoh chiqmaydi. Endi mana shu holatda barg bo'lishi uchun chapi ham, o'ngi ham null bo'lishi kerak. Agar chap values ham, o'ng values ham null bo'lsa, demak bu leaf bo'ladi. Va buni ketma-ket holatda bir listga saqlab borishimiz mumkin. Va ikkinchi demak tree'ni ham shu leaf'larini bitta listga yig'amiz. Demak bizda ikkita list bo'ladi va ikkala listni biz solishtiramiz. Agar bir-biriga teng bo'lsa, true qaytaramiz. Teng bo'lmasa, demak false qaytarib jo'natamiz. Hop. Demak bu birinchi usuli. Demak bundan ham optimal yo'llari bor albatta va buni ko'rib o'tamiz. Birinchi, demak oddiy shart qo'yishimiz mumkin. Bu root 1 va root 2'ler ikisinden bittasi agar null bo'lsa, bu avtomatik holatda false qaytarib beramiz. Çünkü bunda leaf bo'lmaydi, shuning uchun qaytarib berib yuboramiz. False qilib. If root 1 teng bo'lsa nullga yoki root 2 teng bo'lsa nullga return false. Endi bizga ikkita list kerak. Val list 1. Demak bu mutable list bo'lishi kerak. Mutable list of bu integer tipida. Endi xuddi shunday bizda ikkinchi listimiz ham bo'lishi kerak. Va buni endi list 2 deymiz. Hop, endi bizi mana bu leaflarimizni olib beradigan bitta funksiya bo'lsin. Bu funksiyaga demak biz beramiz private fun root beramiz, ya'ni mana bu tree'ni va mana bu list berishimiz kerak.
fan helper direkt root bu demek 3 node beramız. Bu null bo'ladi albatta va list beramiz. List bu mutable list. Bu integer tipida. Va bo'ldi. Endi mana bu rootimiz nima bo'lib qolishi mumkin? Null bo'lib qolishi mumkin, shuning uchun demak. Root null bo'lsa oddiy return. Endi tekshiramiz. Chap va o'ng tarafi agar bor bo'lsa, ya'ni bu shoh bo'lsa, ya'ni 5 bo'ladigan bo'lsa, chap taraf ham o'ng tarafi ham bor. Buni demak yana rekursiyaviy holatga qaytarib yuboramiz. Buni oddiyroq root точка left apply deyish orqali ham qilishimiz mumkin. Ya'ni apply helper this va mana shu list. Endi xuddi shu narsani o'ng tarafiga ham qilamiz. Ya'ni mana shu uchta bo'ladigan bo'lsak, o'ngga ham chapga ham borishimiz kerak. Copy va test. Endi faqat o'zgartirib qo'yish esdan chiqmasin, ya'ni endi bu safar write ga ishlaymiz. Write va oxirida bitta shart beramiz. Ya'ni if degani bilishimiz uchun biz aytamiz if root left null bo'lsa va root right ham null bo'lsa, demak bu list degani. Ya'ni bark. List точка add root val. Ho, bizda demak bu helperimiz tayyor, leaflarda olib beradigan va endi ikkala listga ham chaqirib qo'yamiz. If if shart emas. Helper list. Ha, birinchisi demak root beramiz. Root 1 list 1. Va helper endi ikkinchi root uchun root 2 va list 2. Hop, bizda endi ikkala listimiz ham hop leaflar bilan demak to'ldirildi va endi bularni solishtiramiz. Return list equal list 1 equal list 2. Adashmasam shunday listlarni ham bir-biriga solishtirsak bo'lardi. Hop, run qilamiz. Hop, compiler error. Demak, mana bu yerda rootda test qolib ketibdi. Hop, shuning uchun bu LeetCode o'zini editorini unchalik yoqtirmayman. Demak, birinchi va ikkinchi, demak, test case'larimiz to'g'ri chiqdi va submit qilib ko'ramiz. Hop, accepted va 75 ga 25. Hop, bu usulimiz, lekin optimal yo'l emas. Chunki biz aytaylik, birinchi va ikkinchi etapda bular bir-biriga teng bo'lmasa-chi? Aytaylik, mana bu 6. Bu yeri o'zi 4 bo'lsa, biz hozirgi holatda ikkala holatda ham biz nima qilyapmiz? Hamma listini olib chiqyapmiz. Demak, bu 200 ta bo'ladigan bo'lsa, 200 ta liftni olib chiqamiz, listga qo'yamiz va buni ham demak ikkinchi trimizni ham hamma liftlarini olib qo'yyapmiz va listda 200 ta narsani keyin solishtiryapmiz. Lekin aslida biz shunday imkoniyat ham qilishimiz mumkin. Ya'ni qachonki ikkita value'ni, demak ikkita lift bir-biriga teng bo'lmasa, o'sha soatda biz qaytarib berib yuborishimiz ham mumkin. Hop, buning uchun biz stackdan foydalanishimiz kerak. Qachonki birinchi ya'ni bargini bunisini topamiz, ya'ni birinchi rootdan va ikkinchi rootdan ham birinchi bargini topamiz. İkinci bargini va ikkinchi bargini, uchinchi, to'rtinchisini solishtirib chiqish orqali buni bajarishimiz mumkin.
Buni endi logikasini aytdim sizlarga. O'zlaring buni harakat qilib ko'ringlar. Inshaalloh buni ham keyingi alohida video qilib chiqararmiz. Hozircha xayr, sog' bo'linglar.